Aytmang, kelishtirib ayting. Motor yo'q yotibdi. Motor yo'q yotibdi. Videodan ko'rib bordik, silkalarni ko'rasiz. Motor yaxshisi ham keldi, yili yangiroq ham keldi, necha pulga topganini ko'rib boradi. Necha pul ursa sotiladi? Sizdan eshitadi birinchi. Menga qancha ko'p bo'lsa uncha yaxshi. Ko'pini aytmayman. Kuchta hozir benim bitta zavoddan kerak. Akkumulyator ham yangi o'tgan qo'ydim. Zavod bor. Bitta aylanib ko'rdim. Xarajat qilish kerak. Bilaman degan odam biri ko'ring. Yana kam so'radi, kam so'radi. Agar sizga ma'qul kelsa, 3 million so'mga olib qolaman. Metaldan bu o'zi korobkadagi gap aka. 3 million so'm so'raldi do'stlar. Yo'q, motor yaxshi, 5 million, 5,5 millionga olaman. Buni hozir xarajat sizdan 3 million so'raganim bilan buni 5 million xarajat qilsangiz, 3 million so'mga nima deysizlar? O'zgaraman. Chiroyli bo'ldi, просто olgan odam erinmay nima qilish kerak. Rozi bo'lib berdi. Yil necha ekan? Olgan odamda ham o'ylaydi, bir boyvachcha odam olmaydi. Bir duo qilib qo'ysin shu. Barakangiz bormi? Kelishtirib. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Ko'ringlar, 98-yil benzinga motor qilish kerak. General davrida chiqar ekan. 3 millionga olindi. Necha pul sotiladi endi? 3,5 millionga sotildi. 3,5 million. 3,5 million sotiladi. 3 million olindi, 3,5 million. Oluvchi bo'lsa ko'rishingiz. 98-yil. O'tirib turing.